Sizni ismingizni boshida ota onangiz Munis deb qo'ygan ekan, keyin almashtirishgan ekan. Yo'q, unaqa emas, lekin o'zim ismim unaqa. Yo'q, Munis ekanda, metrikani siz ko'rmaganku, sizga aytmagandir bu. Ha, mayli, Munis yoqadimi sizga? Munis yoqadimi? Ha, yoqadi, zo'r. Munis zo'r deng qani. Munis zo'r, чётко. Munis chaqchuqlari, choqing eng zo'rlari, eng tozalari. Munis chaqchuqlari siz uchun doim удар chaqchuqlar. Aytuvdim, Ahad Qayum Munis zo'r deb ayttiraman deb, pulni tayyorlang. Shippa. Ha, mana o'zingizni narxingizni juda qimmat qilib yubordingiz. 100 million berish kerak dedingiz. To'g'rimi? 100 midi, 200 midi? 200. Ha, keyin 100 millionga tushdingiz, keyin 90 millionda to'xtadingiz. Shundaymi? Yo'q, 200 million. Yo'q, rostdan 200 millionmi narxi? Ha, 200 million. Ertalabgachami o'shanda? Kinoda rol o'ynashim, 7-8 kun o'ynashim 200 million. O'sha 200 million bersa, da o'tiradi.